Assalomu alaykum, qizlarjonlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Kuninglarni yaxshi boshlab oldinglarmi? Albatta, kunni suv bilan boshladinglar degan umiddaman. Suv, har birimiz suvni qaysi payt ichish kerakligini, qaysi normada taqsimlab, ya'ni qancha ichishimiz kerakligini aniqlab oldik. Endi shu sizlar bilan birgalikda bugun ozishga reja tuzamiz. Ya'ni qancha ozishimiz kerak, qaysi paytda necha kilogramm tashlashimiz kerak, bu uchun nima qilishimiz kerakligini bilib olamiz. Bu darsimizda bizaga lenta kerak bo'ladi, ya'ni metr kerak bo'ladi, metr kerak bo'ladi. Manda kalkulyator yo'q ekan, shuning uchun planshet oldim va yozayotgan daftarimiz va qalammi, ruchkami, farqi yo'q, o'sha kerak bo'ladi. Ho'p, qani, ketdik. Bugungi mavzuyimizni oti: ozishga maqsad qo'yish va rejalashtirish. Qani, ketdik, boshladik. Tibbiyotda semizlikka tashxis qo'yish uchun ikkita o'lchov muhim hisoblanar ekan, ya'ni tana massa indeksi va bel aylanmasi, TMI va BA. Ho'p, massa indeksi, ya'ni TMI nima degani? Bu bizani bo'yimizni vaznimizga nisbati hisoblanadi. Bel aylanmasi esa hammamizga ayon, belimizni aylanmasi. Lekin buni ham to'g'ri o'lchash kerak. To'g'ri o'lchamasangiz, bu ham noto'g'ri o'lcham chiqarishi mumkin. Bu darsimizda sizlar bilan birga to'g'ri o'lchaymiz. Ho'p, tana massa indeksini aniqlash juda yam oson. Buni maxsus formulasi bor: TMI teng M bo'luv H2. Ya'ni M bu bizani kilogrammimiz, necha kilogramm vaznimiz, H2 esa bizani bo'yimiz, bo'yimizni kvadrati. Ya'ni bu uchun mana bu lenta yordamida bo'yimizni o'lchab olishimiz kerak bo'ladi va undan keyinginagina formulaga qo'ysak bo'ladi. Ho'p, eng oson yo'li devorga tekis turib olib, hech kimni bezovta qilmaslik uchun devorga tekis turib olib o'lchab olamiz, bironta belgi qo'yamiz va keyin esa lenta bilan o'lchab olamiz. Agar sizda uyingizda kimdir o'lchab qo'yaversa, undan ham yaxshi. Faqatgina e'tibor bering, to'g'ri o'lcham judayam muhim. Har bir santimetr, har bir millimetr muhim hisoblanadi, chunki formulaga qo'yiladi. Ho'p, demak, bu formulada birinchi o'zimni misolimda ko'rsataman sizlarga, keyin esa ikkita misolda ko'rib chiqamiz. Ya'ni x odam 1 va x odam 2 misolida ko'rib chiqamiz. Ho'p, birinchisi o'zimni oladigan bo'lsak, mani bo'yim uzunligi 1,74. Endi shuni 1,74ni, ya'ni bizani bo'yimiz h bo'lgandan keyin uni ikkiga ko'paytiramiz. Bu degani kvadratini aniqlaymiz. Kvadrat hammaga ma'lum, o'sha sonni o'ziga ko'paytirish, bu kvadrat hisoblanadi. Ho'p, 1,74 ko'paytiramiz 1,74ga, chiqdi uch butun, hammasini yozamiz, 0,2, ya'ni to'rtta son chiqishi kerak, hammasini yozamiz. Ya'ni mana 3,0276 yozib olamiz обязательно. Endi esa bizani vaznimiz, mani vaznim hozirgi kunda 73 kilogramm o'rtacha. 73 kilogrammni biza bo'lamiz, ya'ni tagiga chiziq chizib, ya'ni kalkulyatorda bo'luv tugmachasi bilan bo'lib olsak bo'ladi. 73ni bo'lamiz tana massa, то есть h ikkiga, ya'ni bo'yimizni kvadratiga. Bo'yimni kvadrati 3,020276 chiqdi. Ho'p, endi bunda manda 24 1 1 1, yana sonli chiqib ketdi. Birinchi ikkita soniga e'tibor beramiz. Agar 5dan baland bo'ladigan bo'lsa, o'sha sonni qoldiramiz, past bo'ladigan bo'lsa, o'sha sonni qoldiramiz, 5dan baland bo'ladigan bo'lsa, bitta ko'pga aylantirib olamiz. Ya'ni manda 24 11 va ko'p sonlar chiqdi. Shu uchun biza 24 1 yozamiz. Ho'p, 24 1 yozdim. Endi mani tana massa indeksim 24 1. Ho'p, keyingisi, endi yana bitta misolda ko'ramiz. Masalan, 80 kilogrammda, 80 kilogrammli odamni, insonni oladigan bo'lsak, uni bo'yini, keling, 1,65 qilib oladigan bo'lsak, qani, ketdik, hisoblab ko'ramiz. Tana massa indeksini chiqarishdan oldin biza bo'yini uzunligini kvadratini topib olamiz. Ho'p, ketdik. Ya'ni biza hisoblaymiz, 1,65 dedik, 1,65 ko'paytiramiz 1,65ga. Ho'p, undan keyin bizada chiqadi ikki butunu. 2,7225 chiqdi. Buni обязательно yozib olamiz. 2,7225 chiqdi. Buni yozib oldik. Endi esa biza tana vaznimizni necha kilogramm deb oldik? To'g'ri, 80 deb oldik. Endi 80 ni biza nima qilamiz? Bo'lamiz chiqqan songa, 2 butunu hammasini yozamiz. 72 va 25. Bu insonni, ya'ni X odami tana massa indeksi 29 u 38, 47, дальше chiqdi. Ikkita songa qaraymiz, aytganimdek, 29 u 38 ekan, 29 u 4 deb olamiz. 29 u 4. Xo'p, bu bizani X odamimizni tana massa indeksi. Bu X odamni bo'yi 1,65 edi, vazni esa 80 kilogramm edi. Endi esa yana bitta X odamni misolida ko'rib chiqamiz. Endi keling, mani vaznim bilan bir xil, lekin bo'yi farq qiladigan insonni ko'rib chiqamiz. Xo'p, shunda vaznni biza 73 kilogramm olamiz. 73 kilogramm, a bo'yini esa, keling, 1,60 qilib olamiz. Xo'p, o'rtacha misolda 1,60 ni birinchi bo'y bilib olishimiz kerak. 1,60 ko'paytiramiz 1,60 ga. Ya'ni bo'ladi 256 chiqdi. 256 ni yozamiz va formulaga qo'yamiz. Formulamizda tana vaznini h 2 ga bo'lamiz, ya'ni bo'yimizni kvadratiga bo'lamiz. Masalan, tana vaznini biz 73 kilogramm oladigan bo'lsak, bo'lamiz. Necha bo'ldi bizada? Xo'p, yozib olgandik. 2,56. Xo'p, ya'ni X odamni tana massa indeksi 28 u 5 chiqdi. Demak, ko'ryapsiz, mani vaznim bilan bir xil, ammo bo'yi farq qiladigan insonni tana vazni har xil chiqyapti. Demak, bundan xulosa qilamizki, kilogrammlar hech narsani gapirmaydi. Ya'ni hech narsani gapirishga haqqi yo'q. Bu qolgan kriteriyalarga ham to'g'ri kelishi kerak. Xo'p, keyingisi. Tana massa indeksimizni bilib oldik. Hozir endi bizada ekraninglarda tana massa indeksi formulasi chiqadi. Tana massa indeksini formulasidan aniqlab oldik. Endi esa buni normativlarini ko'rib chiqamiz. Hozir ekraninglarda chiqadi. Agar sizda tana massa indeksingiz 18,5 chiqadigan bo'lsa, sizda hech qanaqa semizlik yo'q, sizda наоборот ozg'inlik bor. Sizga ozgina kilogrammlik kerak bo'ladi. Xo'p, keyingisi 18,5 dan boshlab 25 gacha bo'ladigan bo'lsa, bu normal вес dasiz, ya'ni semiz hisoblanmaysiz. Agarda sizni tana massa indeksingiz 25 dan 29,9 gacha bo'ladigan bo'lsa, ortiqcha vazningiz bor. Ya'ni sizda qutulishingiz kerak bo'lgan yukingiz. Agar sizning tana massa indeksingiz 30 va undan yuqori bo'ladigan bo'lsa, sizda semizlik kuzatiladi va zudlik bilan bu kilogrammlarni yo'qotishingiz kerak bo'ladi. Bu bizani sog'lig'imizga qattiq ta'sir qiladi.